Qo'limizga omonat bo'lib kelgan ayolni kim o'ynatadi, kim aylantiradi, kim erkalatadi, kim kuldiradi, kim degan savol. Erimi? Ras, rash, taqvo degan narsani ushlayapsiz, bag'rini ham do'ndirib qo'ying bo'lmasa. Xotini telefon qilsa, ha, yo'q, o'chir ovozingni, taq. Bo'ldi, qo'ydi. U shirin so'zni qayerdan eshitadi u? 1 yil, 2 yil, 3 yil, 5 yil. Bitta shirin so'z bilan o'sha xotin aldanadi. Bitta shirin so'z bilan bo'ldi, xotinni berib qo'yadi o'sha. Nimaga? Chunki ayol erkakdan xohlagan narsani eridan topa olmayaptimi? Kimdadir ko'rsa ketdi o'shanga. Er bo'lib, ha, desa oila qurganiga 12 yil bo'ldi. Bir marta podarka bermagan. Qana er u? Shirin so'z yo'q, erkalatish yo'q, olib borib o'ynatib kelish yo'q. Qayna qaynata burundan par chiqib eshikda turadi. U qayna qaynatalar, ko'zingizni oching. Ayting o'g'lingizga, bor xotiningni olib, zominga borib kel bir haftaga, men 3 million pulni bor deng. O'zim bormaganman, siz boring, o'zingiz borib keling bo'lmasa birinchi. Bor xotiningni, boyrog'ingiz bo'lsin, bor xotiningni ol, umraga borib keling. Nima ayol u zindonband deganimi? Qo'limizga omonat bo'lib kelgan ayolni kim o'ynatadi, kim aylantiradi, kim erkalatadi, kim kuldiradi, kim degan savol. Erimi? Ras, rash, taqvo degan narsani ushlayapsiz.